Endi familiyasini o'zgartirib Rossiyaga kirmoqchi bo'lgan chet el fuqarolariga nisbatan jinoyat javobgarlik qo'llanmoqda. Ya'ni o'zgartirsangiz ham, ko'rinishingizni o'zgartirsangiz ham, baribir biometriyadan данные laringiz chiqib keladi. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlar bilan Uskun TV kanali, sizlar Uskun TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi sizlarga aytadigan xabarlarim musofirlarimiz uchun bo'ladi. Ha, bu ayni siz uchun bo'ladi. Rossiyadan deportatsiya bo'lib, yana kirmoqchi bo'layotganlar, pasportimni o'zgartirsam, biometrik отпечатка mni o'zgartirsam kirib ketaman deganlar uchun bo'ladi. Ehtiyot bo'ling va ogoh bo'ling. Endilikda shunaqa yo'llar bilan Rossiyaga kiradigan bo'lsangiz, sizni qamoq jazosi kutmoqda. Videoni oxirigacha ko'ring, batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz va tushunib olasiz. Qani bo'lmasam videoni ko'ramiz, ketdik. Endi familiyasini o'zgartirib Rossiyaga kirmoqchi bo'lgan chet el fuqarolariga nisbatan jinoyat javobgarlik qo'llanmoqda. Masalan, Оренбургский область da bir Tojikiston fuqarosi shu запрет ga ega bo'lgan familiyasini o'zgartirib chegaradan o'tmoqchi bo'lganda biometriya tizimi orqali aniqlangan, uni запрет ham chiqib kelgan, shu zahot qo'lga olinib, sud orqali 1 yilu 5 oyga koloniya строгий rejimga yuborilgan va bunday holatlar Rossiya bo'yicha endi ko'payib kelmoqda. Shuning uchun, do'stlar, ogoh bo'linglar. Agarda siz Rossiyaga запрет ga ega bo'lsangiz, shu reyestrga tushib qolgan bo'lsangiz, familiyani o'zgartirsangiz ham, ko'rinishingizni o'zgartirsangiz ham, baribir biometriyadan данные laringiz chiqib keladi. Mana, o'zingiz videorolikni oxirigacha ko'rdingiz. Bahrom Ismoilov aniq fakt bilan xabar beradi, bilasizlar. Buni ko'rmaganlar uchun men sizlarga aynan yetkazib qo'yishni o'zimga lozim topdim. Aziz подписчик larim, musofirlarim. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangizlar, ogoh bo'linglar, videoni tanishlarga jo'natinglar. O'zbekistondan deportatsiya bo'lib, yaxshi ishim bor edi, yana qaytib kelishim kerak, yaxshi daromad topardim deydiganlar, pasportimni o'zgartirib kiraman deb o'ylamanglar. Yana deport bo'lib qamalib qolishlaringiz mumkin. Shuning uchun ogoh bo'lamiz. Videoni kengroq, максимальный layk bosib tarqatamiz, kommentariy ham ko'proq qoldiramiz, videomiz shu kengroq auditoriyaga tarqalishligi uchun. Kanalga obuna bo'lib, bitta bittadan layk bosishni esdan chiqarmanglar. Obuna bo'lsangizlar, xudo xohlasa, sizlarga qaynoq shunday kerakli bo'ladigan, foydali bo'ladigan yangiliklarni sizlarga yetkazib boraman. Sizlar bilan Uskum TV kanali bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zingizni asrashga majbursiz. Keyingi videoliklarda ko'rishguncha xayr.